Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Bugun Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati, O'zbekiston Ekologik Partiyasi fraksiyasi a'zosi Mohira Xo'jayeva bilan yuzma-yuz gaplashamiz. Shu yilning 29-fevral kuni prezidentimiz tomonidan 916-sonli qonun imzolandi. Qonunga ko'ra daraxtlarni, butalarni kesish, kundakov qilish, shikast yetkazish, yo'q qilish bilan bog'liq huquq buzarliklarga solinadigan jarimalarga o'zgarishlar kiritildi. Bu mana qonun 1-martdan kuchga kirdi. Bundan keyin bu yo'nalishda qanday bir o'zgarishlar bo'ladi? Keling, suhbatimizni shundan boshlasak. Daraxtlarni kesilishini oldini olish maqsadida bu qonun ishlab chiqildi. Mana 1-martdan kuchga kirdi. Bu qonunda birinchi navbatda aytish kerakki, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 79-moddasiga o'zgartirish va to'ldirishlar kiritildi. Daraxtlarni, butalarni boshqa joyga ko'chirib, noqonuniy boshqa joyga ko'chirib o'tish yoki bo'lmasa kundakov qilish, ularni yo'q qilishga qaratilgan modda hisoblanadi, modda bo'ladi. Endi bu qarangki, bu modda amalda bunday huquq buzarliklarni sodir etganda bu bazaviy hisoblash miqdorini 5 baravardan 10 baravarigacha jarima qo'llanilgan ekan. Bugungacha. Endi bu 5 baravar ko'payib, bugun o'sha fuqarolar uchun 25 baravardan 50 baravargacha bazaviy hisoblash miqdorida jarima qo'llanilyapti. Mansabdor shaxslarga esa bu jarima 50 baravardan 75 baravargacha oshirildi. Agar bunday ma'muriy huquqbuzarlik sodir etilib, qayta sodir etilib, bir yil ichida yana qayta sodir etilsa, bunda ham yana sanksiyalar o'zgartirilib, yana oshirilyapti. Bunda fuqarolar uchun 50 baravardan 75 baravargacha jarima qo'llaniladi bazaviy hisoblash miqdorida. Mansabdor shaxslarga esa 75 baravardan 100 baravarigacha bunday jarimalar qo'llaniladi. Butalarni, daraxtlarni kesish, kundakov qilish, shikast yetkazish, yo'q qilish bilan bog'liq bugungacha ma'muriy javobgarlik turlari bor edi. Endi men mana shu ko'rsatuvga tayyorgarlik ko'rish jarayonida o'sha ekspertlarning fikrlari bilan tanishdimda, u yerda aytilyaptiki, o'sha ma'muriy javobgarlik turlari huquqni qo'llashni yagona amaliyotini shakllantirishga to'siq bo'layotuvdi. Muammolar yuzaga kelyotuvdi degan fikrlar bildirilganda, qanday bir ma'muriy javobgarlik turlari bor edi va bu qanday muammolarni keltirib chiqarayotuvdi degan haqli savol tug'iladi. Albatta, bu ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 77-79, 113 va 148 moddalarida bunday huquqbuzarlikka ma'muriy javobgarlik berilgan edi. Birinchisi bu 77-modda. Demak, bu moddada daraxtlarni kundakov qilish to'g'risida ham norma bor edi. O'rmon fondi yerlaridan foydalanish qoidalarini buzish normasida bunday huquqbuzarlik uchun fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorini 1/3 qismida jarima qo'llanilgan. Shuni tushuntirib bering. 1/3 qismi, demak, bu qancha bo'ladi? Bu 111 ming so'm bo'ladi. Mansabdor shaxslar uchun bo'lsa, bu 1 baravardan bazaviy hisoblash miqdori 1 baravardan 3 baravarigacha. Endi yana bir modda, bu 113-modda. Bu temir yo'llarni atrofidagi, temir yo'l hududidagi ixota daraxtlar deyiladi. Ixota daraxtlari bu o'sha ixota degani bu chegara daraxtlar. Mana bunday daraxtlarga shikast yetkazish bo'yicha bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdorini 1/2 qismi, 170 ming so'm bo'lar ekan. Uchta moddada va 4-chi o'sha 79-chi moddada har xil moddalarda har xil sanksiyalar belgilanyapti. Albatta, siz yuqorida aytganingizdek, bu amaliyotda juda ham noaniqliklarni, tushunmovchiliklarni, eng asosiysi korrupsion holatlarni olib kelgan. Bu malakalashtirishda bu moddani dispozitsiyasini, bu moddani sanksiyasi bilan malakalashtirish holatlari ham uchragan. Demak, ya'ni javobgarlik holati yengil
yengillashtirish demoqchisiz. Yengillashtirish holatlari ham bo'lgan. Shuning uchun bu qonun bilan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 79-moddasiga hammasi bitta jamlandi, bitta integratsiya qilindi va bir xil turdagi huquqbuzarliklarga bir xil javobgarlik sanksiyalari qo'llanilmoqda. Endi bana o'sha daraxtlar, butalarni kesganlik, kundakov qilish yoki yo'q qilishni o'zi kimlar amalga oshirgan bugungacha? Fuqarolar tomonidan ham bo'lgan, yuridik shaxslardan, mansabdor shaxslar tomonidan ham bunday holatlar uchragan. Fuqarolar o'zini ehtiyoji uchun, masalan, o'sha o'tin sifatida, yoqilg'i sifatida ham yurishgan yoki bo'lmasam biror bir joyini obod qilaman deb aksincha tabiatga zarar yetkazib, bino quraman deb kesib tashlash holatlari ham bo'lgan. Lekin shuni aytib o'tish kerakki, bu holatlarda fuqarolar o'ziga tegishli hududlarda daraxtlarni ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish iqlim o'zgarishi vazirligining joylardagi bo'limlarini ruxsatsiz amalga oshirish mumkin. Lekin o'zini o'sha biz xalq tilida aytamiz kadastr. O'sha kadastr ichidagi daraxtga u o'zi xo'jayin. Egalik qila oladi. Kessa ham bo'ladi bemalol. Egalik qila oladi. Ha. Lekin uni o'sha kadastrga kirmagan joyi bu endi davlatni ixtiyoridagi daraxt hisoblanadi. O'zini uyini oldidagi daraxtni kesish huquqi fuqaroda bormi yo'qmi? Bu o'sha kadastrga kirmagan joy. Chunki biz uy joyimizda o'sha devorimizning ichi bizni egalik qiladigan hududimiz. Devorlardan tashqaridagi hudud bu o'sha ko'pchilik mana ariq o'tadi, yonida 1 metr joy bor edi, o'sha yerga daraxt ekdim, olcha ekdim, o'rik ekdim, bu mani ekkanman, men parvarish qilganman, men bunga egalik qila olaman degan fikr bo'ladi. Yo'q, bu davlat yeri, davlat yeridagi ekilgan joy. Buni kesish uchun ruxsat olish kerak. Albatta. Albatta ruxsat olish kerak. Chunki fuqaro butki ekdimi, demak uni mevasidan foydalanyapti, uni nima deydi, soya salqinidan foydalanyapti. Undan foydalanyapti. Lekin daraxt baribir bugun bu jarayonlarda jarimaga tortiladigan holatlarga turiga kiradi. Endi mana siz aytganingizdek, ko'pchilik bilmasdan ham bunday ishlarni qilganda, mana endi bizni mana shu suhbatimiz, umuman ko'rsatuvlarni qilinayotganini maqsadi ham mana shu odamlarni qonunchilikdan xabardor bo'lish maqsadida qilinyapti. Mana o'rmon xo'jaliklaridagi o'sha daraxtlar, qimmatbaho daraxtlar, butalarni masalan, atrofi o'ralgan holda uni nazorati tartiblari bor. U qat'iy nazorat qilinadi, uni kesish qiyinchilik tug'diradi. Lekin mana shu ochiq joylardagi daraxtlar qandaydir himoyasizdaydi, himoyaga muhtojdikda nazarimda. Har bitta daraxtni egasi bo'lish kerakligi davr taqozosi bo'ldi. Bunda o'sha yagona portal ishga tushirilgan. Bu portalda har bitta daraxtni raqamlashtirish, ularni raqam berish, ularni o'sha nima deydi, hayotini saqlab qolish, agar bir jaydari tilda aytadigan bo'lsak, uni yana ham yashnab ketishi uchun bu vazirlik mas'ul etib belgilangan. Endi bugungi kunda o'sha himoya qilmasa bo'lmayapti-da daraxtlar. Suyanchiq bo'lishimiz kerak-da daraxtlarga. Albatta. Chunki bitta niholni o'sha daraxt holiga, umuman katta daraxt bo'lishigacha qancha mehnat talab etiladi. Albatta, agar bitta daraxt misolida aytadigan bo'lsak, bitta daraxt o'zini umri davomida juda ham katta miqdorda kislorod ajratib chiqadi. Bu degani bexilma-xillikni bir turi sifatida insonni yashash ketishi uchun zarur bo'lgan kislorod havoni tozalab beradigan bir jihati bor. Uni analogi yo'q. Analogi yo'q, analogi yo'q. Uyimizdagi qanchalik nima deydi, havoni tozalaydigan bir uskuna olib kelib qo'yamizmi, kondensatorda salqin havo qilamizmi? Baribir uni tegi bo'lishi kerak-ku, tegi bo'lish. Va shu jihatdan bugun har bitta daraxt o'zining o'rni bo'lishi kerak va bu
daraxtı kislorodga boy bo'lib berishida o'shani necha yillar kerak bo'ladi. Lekin shunaqa huquqbuzarliklar borki, ular o'sha 5 yoshdan katta daraxtlarni kesishga ishqivoz Ali qo'shtirno ichida etadigan ishqivozlarimiz bor. Endi qo'shtirno ichida tadbirkorlar. Qo'shtirno o'zining manfaatini, o'zining manfaatini ko'zlab, hamma narsadan ustun qo'yib manfaatini, manfaatini ishlarga qo'l uryapti. Shuni qo'lay uryapti. Mana shu qonunni mana 1 martdan kuchga kirdi. Endi qat'iy mana jarimalar belgilandi. Bundan keyin bunday holatlar kuzatilmaydi degan umiddamiz. Nima deysiz? Bu qonunni qabul qilinishi moddiy tarafdan jarima qo'llanishi ham o'ylantiradi degan o'ylashga majbur qiladi deb aytishimiz mumkin. Masalan, o'sha o'simlik dunyosini muhofaza qilish va undan foydalanish to'g'risidagi qonunga ham ikkita yangi modda kiritildi. Bu 49-chi modda prim 1, prim 2. Bunda mansabdor shaxs, yuridik shaxs o'sha daraxt kessa, o'sha joyda o'sha tabiatga zarar keltirsa, qimmat baholigi jihatdan kam bo'lmagan 100 tub daraxt ekish masalasi. Bitta daraxt uchun 100 tub daraxt ekish. Kesilgan daraxtni yoshi ham hisobga olinayaptimi? Albatta, albatta. Qancha yoshdagi daraxt kesilsa 100 tub ko'chat o'tkazib berish majburiyati yuklanyapti. Yuklanyapti. Bu har qanday daraxtga 100 tub ekish majburiyati yuklatilyapti. Har qanday daraxtga. Qimmatliligidan. Demakki, bunda o'shani yoshi, uni turi, uni o'sha qimmatlilik darajasi hisobga olinadi. Lekin shuni aytish kerakki, u daraxt o'rnini bu daraxtlar katta bo'lib o'rnini bosguncha ancha vaqt o'tadi. Endi mana shu yo'qotishimiz bo'ladi. Shu o'rinda bitta masala chiqyaptiki, 100 ta ko'chat o'tkazib berildi va u qayerga ekiladi va uni nazoratini kim qiladi, kim egalik qiladi? Albatta. Albatta bu savol tabiiy bizda ham paydo bo'ldi. Vazirlik o'sha hududda joyi aniqlab beradi. O'sha hududga masalan 2 ta ketishi mumkin, 3 ta ketishi mumkin. Qolgan daraxtlarni o'sha navi, turi joyini vazirlik tomonidan belgilab beriladi va 3 yilgacha parvarish qilish vazifasi yuklatiladi. Yuklatiladi. Bu yerda tovlash holatlari bo'lsa, albatta, uni ham yechimi bor. Albatta, bunday holatlarda ixtiyoriyga yo'l beriladi. Agar bu ixtiyoriy tarzda amalga oshirilmasa, bu albatta sud tartibida amalga oshiriladi. O'zi mana daraxtlar, butalar, umuman o'sha daraxtlarni kesish, kundakov qilish deyapmiz, yo'q qilish masallari ko'proq qurilish obyektlar bilan bog'liq bo'lib keldi-da bugungacha. Albatta. Mana yuqorida siz aytdingizki, o'sha qurilish vazirligi bilan bahsli muloqotlar bo'ldi, holatlar bo'ldi dedingiz. Mana endi bitta qurilish obyekti tushayotgan joyda daraxtzorlar bor-da. Bu masalalar qanday yechiladi? Loyiha hujjatlarini ishlab chiqishda har bitta daraxtni o'rnini e'tiborga olish bilan loyiha ishlab chiqish talab qilinmoqda. Biz bilamizki, mana shu juda ham ko'p qurilish loyihalari bir standart bo'lgan. Haligi bir xil standartda bo'lgan tayyor loyihali joy belgilangan, shu joyga loyiha shunda qo'yilgan. Bitta daraxtzorlar bor joyda qurilish bo'layotgandek-da, go'yoki nahotki o'sha bo'sh joydan qurilish qilish mumkin emasmi? Ana shu daraxtlar atay daraxtlar kesib qurilish qilish shart emas-ku? Shart emas-ku, to'g'rimi? Shu havodan nafas olyapti, shu ona tabiatdan imkoniyatlardan foydalanyapti. Bu o'sha 79-chi moddani shu 4-chi qismida ham loyiha hujjatlarini ishlab chiqqani uchun. Qarang, ishlab chiqish kim ishlab chiqadi ular? Kim chiqadi? Mana shu loyiha hujjatlarini ishlab chiqqan qaysidir yuridik tashkilot bo'ladi. Shuning uchun yuridik shaxslarga, mansabdor shaxslarga ham jarima qo'llaniladi. Bu muammoni o'sha boshidan, tubidan, joyidan yo'q qilinishi bu muammolar keyingi muammolarni bartaraf qilishda onsoro kechadi degan. Bitta misol keltiringda, mana masalan ilgarigi qurilish obyekti
qanday tartibda loyihalashtirilgan, qurilgan, yer ajratilgan. A bugungisi qanday? Shahar sozligiga agar chuqurroq qaraydigan bo'lsak, bu qurilish oldi loyiha, qurilish loyihalari, qurilishdan keyin loyihalar hammasi bu tayyor jarayon, tayyor loyihalar bo'lgan. O'sha yer ajratilgan, shu joyiga olib kelib o'sha loyiha o'rnatilgan. Shunda qo'yilgan. O'ta daraxt bormi, daraxt yo'qmi? Undan tashqari o'sha yerda hayvonot dunyosi ham bor. Mana bu narsalarga umuman e'tibor qaratilmagan. Bu qonun bilan loyiha yer ajratilgandan keyin yerni reliefiga qarab, yerni o'sha joyida joylashgan daraxtlarga qarab, undagi yashillikka e'tibor qaratilib loyiha hujjatlari ishlab chiqiladi. Endi mana o'sha bino quriladigan joyda o'sha tadbirkor bino qurmoqchi bo'lsa, siz aytgandek qimmatbaho o'sha loyihalar asosida qilinsa, o'sha atrof muhitga ta'sir qilmasdan, ehtiyotkorlik bilan o'sha yerni reliefi deyapmiz, o'sha yerda o'sgan daraxtlarni hisobga olib qurilish qilsa, hamma tomonlama ma'qul bo'ladi. Ma'qul bo'ladi. O'ylash kerak, o'sha tadbirkor ham bitta daraxt kessam, mana shuncha to'lovim bor, jarimam bo'lar ekan debdi. Demak, bugungi o'sha kuchga kirgan qonun mana shu tadbirkorlarni o'ylantirish darajasiga olib kelyapti, to'g'rimi? Bundan tashqari yana bir norma kiritdik, bunda o'sha sanksiyalar e'lon qilish. Bu o'sha bazaviy hisoblash miqdorini 100 baravardan 300 baravarigacha sanksiya qo'llash. Qanday holatlarda qo'llaniladi? Bu ham o'sha g'ayritabiiy kesish, kunda ko'p qilish, yo'q qilish, noqonuniy boshqa joyga ko'chirish masalasi ham bor. Ayniqsa qurilish jarayonlarida daraxtlarni noqonuniy ko'chirish, mana yashnab turgan anaqani daraxtlarni o'sha qurilishga xalaqit beryapti deb boshqa joyga ko'chirish holatlari ham ko'rdik. Uni ham noqonuniy, noqonuniy agar ko'chib o'tkazilsa, uni ham yashab ketish ehtimoli kam. Ehtimoli juda ham kam bo'ladi. Uni o'zini texnologiyalari bor, uni o'zini o'sha nima deydi, juda ham katta-katta texnikalari bor, o'sha texnologiyalar asosida ko'chirib o'tkazish masalasi. Oddiygina buldozer olib kelib ko'chirib daraxtni kesib 3-4 ta kechirasiz ildizini qolib oborib stroy materiallar to'kilgan bir shag'alli joyga ekib qo'ysa u hech qachon ko'karmaydi. Mana shunday holatlarni ham biz ko'rdik. Qonunchilik qamrab oldi buni. Guvohnom guvohi bo'ldik va bugun shu narsa mana sanksiya qo'llash ham mana o'sha 100 ta ko'chirib o'tkazib berish ham bu qonunda o'zi aksini topgan va bunga yechim shu qonunda ko'rishimiz mumkin. Agar bu tartibda ham agar sanksiya o'sha jarimalarni qo'llamasa, o'sha bir oy e'lon qilingandan keyin o'sha xabardor qilingandan keyin bir oy ichida bir oy oy davomida bu huquqbuzarlik jarimasi to'lanmasa, u ham sud tartibida amalga oshiriladi, undiriladi. Bu juda ham bugun quruvchilar uchun o'ylantiradigan holat deb o'ylayman. Va mana agar kuzatgan bo'lsak, mana juda ham ko'p Toshkent shahrida hozir qurilish ishlari olib borilyapti. Bu ochiq yerlarda emas, balki o'sha eski binolarni o'rnida yoki bo'lmasam o'sha tashlandiq binolarni ko'chirib o'sha joylarga qurish nazarda tutilyapti. Bu bo'ladi, bu narsa davom etadi. Endilikda Toshkent shahrida joyga alohida yerga qurilmaydi. Endi binolar eski binolar o'rnida quriladi. Demak, o'sha daraxt yo'q joylarda qilinar ekanda. Shunday joylarda quriladi. Yashil makon umummilliy loyihasi bir necha yildan beri davom ettirilyapti. Bu loyiha bo'yicha bir qator amaliy ishlar qilinyapti. Mana shu 2024-yilda o'sha loyiha doirasida 200 million tub manzarali mevali daraxtlar, butalarni, ko'chatlarni ekish rejalashtirilgan. Shu bilan birga 444 ta joylarda o'sha yashil bog'lar tashkil etish ham ko'zda tutilgan. Bu aytishga oson, lekin bu ishlarni amalga oshirishni o'ziga yarasha bir mashaqqati bor. Mana shu ishlarni qanday tartibda, rejalar asosida amalga oshirish belgilangan. Birinchi navbatda 200 million tub bu
yilni ikkita davrga davrida, demak kuzgi davrda va bahorgi davrda ekiladi. Prezidentimizning 2023-yilda 81-chi sonli farmonlari e'lon qilindi va bu farmonda 24-yil mana bu yildan boshlab har yili daraxtlar ekish, uni parvarish qilish, uni sug'orish masalalariga 500 milliard so'm ajratish. Bu juda ham katta mablag'. Har yili? Har yili. 81-chi farmonda kim qanday vazifani amalga oshiradi, kim nazorat qiladi. Bu ham hammasi belgilab berildi. Tabiiy sharoitdan kelib chiqqan holda qayerga ko'chat ekiladi. Bu birinchi o'sha vazirlik tomonidan olimlarni jalb qilgan holda joyi uni qayerga ekish bilan bir qatorda qanday ko'chatlarni ekish masalasi. Biz bilamizki, bugungi kunda O'zbekiston cho'llanishga moyil bo'lib qoldi, suv masalasi tanqisligi va bugungi kunda bor hududlarimiz, shunaqa hududlarimiz bor, sir suv hududlar, shunday hududlarimiz borki, suv tanqisligi uchraydi va shu o'rinda hamma yerga bir xil daraxt emas, uni tabaqalashtirilgan turiga qarab ekish masalasi birinchi masala qilib qo'yildi. Undan tashqari, o'sha sharshoratdan kelib chiqqan holda temir yo'l atroflariga ekish, avtomobil yo'llariga ekish masalasi. Bundan tashqari, o'sha yirik korxona tashkilotlariga hududiga tutash bo'lgan hududlarda ekish masalasi. Bu ham juda ham muhim hisoblanadi, chunki o'sha yirik korxona tashkilotlari umuman avtomobil temir yo'llarini o'ziga yarasha atmosferaga chiqazadigan is gazlari bor, tashlanmalar bor. Ularni o'sha zararsizlantirish, bu daraxtlar juda ham muhim hisoblanadi. Endi har bitta daraxtni ekishda o'sha joylarni loyihalashtirish masalasi, bu o'sha mahalliy hokimliklar, ijro hokimiyati bilan birgalikda amalga oshirish ham ko'zda tutilgan. Bahor oyida suhbat qilyapmiz. Mavsumga tegishli bo'lgan ishlar o'zi boshlab yuborildi. 200 million tub manzarali va mevali daraxtlar, butalar ekilishi rejalashtirilgan dedik. Buni o'sha ko'chatlari qayerda o'stirilyapti? Buni yetkazib berish tartiblari qanday bo'ladi? Mana eng asosiy masala bu ko'chat masalasi. Daraxtlarni keyinchalik yashab ketishi, uni o'sha tabiatga moslashib ketishi eng avvalo o'sha ko'chatga ham bog'liq. Demakki, sog'lom ko'chat bo'lish kerak. Onalik plantatsiyalarini ko'paytirish ham bu ko'zda tutilgan. Vazirlik huzurida o'rmonchilik agentligi tashkil qilingan, o'sha agentlik tomonidan o'sha ona plantatsiyalarni bu yerda o'sha olimlarni, o'sha ilmiy xodimlarni tavsiyalariga qarab ko'chat yetishtirish masalasi. Ko'chatlar bilan birgalikda qalamchalarni yetishtirish. Undan tashqari shu o'rmonchilik, o'rmonchilikni rivojlantirish barobarimidan o'sha tuvakdagi yopiq ildizli daraxtlarni butalarni ko'paytirishga ham alohida e'tibor qaratilyapti. Undan tashqari ko'chatlik sohasida o'sha professional mehnat bozorini tashkil qilish. Bunda o'sha xonadonlarda kasanachilik asosida ko'chatchilikni yetkazib berish va o'z-o'zini band qilish masalasiga ham alohida e'tibor berdi. Buni nazoratchi, nazorati ekologiya vazirligini joylardagi boshqarma bo'limlari tomonidan, bundan tashqari o'sha hokimlik, mahalliy ijro hokimiyati tomonidan ham nazorati olib boriladi. Demak, 200 million tub manzarali mevali ko'chatlar mavjud. Bosqichma-bosqich o'tkaziladi joylarda. Mana 444 ta yashil bog'larni tashkil etish masalasi ko'ndalan qo'yilgan va rejalashtirilgan. Bu xayrli ish, juda katta ish, xayrli ish. Endi bu bog'lar tashkil etilgandan keyin buni egasi kim bo'ladi, kimga beriladi? Chunki bu savolni, bu gapni aytayotganim daraxtlarni ekdik. Egasi bo'lmadi, vaqtida suvini quymadik.
qurib ketdi, to'g'rimi? Har birta tumanlar, tumanlarda 5 gektargacha bunday bog'larni tashkil qilish, korxona tashkilotlarida esa 50 sotuqdan 2 gektargacha shunday bog'larni tashkil etish vazifasi qo'yildi. Masalan, tuman da yoki bo'lmasa korxona tashkiloti bo'lsa, uni egasiga biriktirilish va ko'chatlarni ekilgan o'sha ko'chatchilarni o'ziga o'sha 3 yilgacha parvarish qilishda ko'maklashish vazifasi ham berilyapti. Mana endi har bir daraxtni ro'yxatga olish, raqamlashtirish ham juda muhimda. Raqamlashtirilsa, uni nazorati ham oboriladi, qayerda qanday daraxt bor, necha yoshda. To'g'rimi, bu borada ishlar boshlangandi. Bugun bu ishlar qanday bosqichda? Qaysi bosqichda? Bugungacha qanday ishlar qilindi? Respublikaning umumiy yashil qoplamalari 2022 yilda 15% agar bo'lganligi bo'lsa, 23 yilda bir yilda 15.5% tashkil qildi. Asosan 5 yoshdan katta bo'lgan daraxtlar alohida e'tiborga olinadi. Chunki boya yuqorida aytilgandek, 5 yoshdan oshgan daraxtlar bu ko'proq foyda keltiradi, ko'proq o'sha bexil mahalliy uchun juda ham muhim, odamlarning salomatligi uchun ham juda ham muhim. Respublika miqyosida jami 254 milliondan ortiq dona daraxtlar koordinatalari aniqlangan. Joylashuvi koordinatalari aniqlangan va bu bo'yicha raqamli xaritasi yaratilgan. Mana hozir 250 million dona daraxt ro'yxatga olindi. Bu hali registrga kiritilishi kerak. Registrga kiritilishi kerak. Mana shu kungacha, mana 360 mingdan ortiq daraxtlar xatlovdan o'tkazib, ID raqam berildi. 250 million donani ichidan. Dan mana shular daraxtlar xatlovdan o'tkazib bo'yi ishchi guruh 3-chi bosqichda. Yoshi, holati, turi, joylashgan joyi, uni nima deydi, koordinatasi, kim mas'ul, kim uni nima deydi, parvarish qilish uchun mas'ul bo'lgan hamma ma'lumotlari u registrga kiritildi. 160 mingta daraxtga kiritib bo'lindi. Bu 3-chi bu ishchi guruh tomonidan qilinayotgan ish. Endi qarang, mana shu yerda bitta savol tug'iladi-da. O'sha 360 ming daraxt registrga kiritildi degani bu xavfsiz desak bo'ladimi? Bularga hech kim xavf solmaydi bundan keyin. Bu degani bu endi bu raqami bor, buni kadastri bor, buni joyi bor. Bun egasi bor degani anaqani tushunchani beradi. Mana shu qancha vaqt ketdi? 260 mingga registrga kirguncha qancha vaqt talab etildi? Mana bu o'sha mana 1 yil davomida mana shu farmon e'lon qilingandan boshlab bu ishlar amalga oshirildi. Mana shu jamoatchilik nazorati, jamoatchilikni faolligi ham muhimda, mana shu daraxtlarni o'sha asrab avaylashda, uni muhofazasini ta'minlashda. Albatta, jamoatchilik juda ham muhim hisoblanadi. Bugun bir mamnuniyat bilan aytish kerakki, bugun jamoatchilik ancha uyg'ongan, ayniqsa ekologik masalalarni hal qilishda, ekologik muammolarni bartaraf etishda jamoatchilik juda ham faol. Ona yer, zilol suv, musaffo havo, go'zal tabiatni asrash va undan oqilona foydalanishga har birimiz mas'ulimiz, chunki bu ne'matlarda kelajak avlodni ham haqqi bor. Suhbat uchun ijodiy jamoamiz nomida minnatdorlik bildiramiz. Qadrli yurtdoshlar, kelgusi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.